Bolalar cehennemde görmeydi. Said Çamlıcı. İslami ailede her kimin masuliyeti var. Farzand tarbiye kılıçta kaltakning zararları. İnsonlarning ruhiyatini o'rganuvchi olimlar tadqiqot o'tkazishadi. Va tadqiqot natijalari shuni ko'rsatadiki, 5 yoshimizgacha bo'lgan davrda bizning 80% fe'l-atvorimiz shakllanadi. Aynan shu davrda ota-onaning tarbiyadagi e'tibori, oilaviy muhitning sog'lom bo'lishi, farzandingiz qanday inson bo'lishida katta ahamiyatga ega. Bugungi kunda juda ko'p ota-onalar farzand tarbiya qilishda ularni islom diniga qiziqtirish yoki namoz o'qishni odat qildirish uchun kaltakdan foydalanishni to'g'ri deb bilishadi. Etganini qilmagan farzandlarini dinni bolani urish mumkin degan fikr bilan ularga zulm va noto'g'ri tushunchalar berib, qalblarini islom dinidan ham sovutib qo'yishmoqda. Ba'zi ota-onalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning birorta ham bolani urmaganliklarini bilsalar ham, farzandlariga to'g'ri tarbiya beraman deb kaltak usulidan foydalanishadi. Lekin yoshligida kaltak yegan bolalarda vaqt o'tishi bilan har xil salbiy holatlar kuzatiladi. Misol uchun, bola yomon xulq bilan katta bo'ladi va buning natijasida u bezoriga aylanadi. Bola ishini faqat bosim bilan qiladi. Kattalar baqirib, tezroq shu ishingni qilsinchi, ovozingni o'chir degan gaplari bilan bolalarni o'z fikrini bildira olmaydigan qilib qo'yishadi. Darslarni vaqtida tayyorlasin, maktabda yaxshi o'qsin deb, bolamni urdim xolos degan ota-onalar aslida farzandlarini yaxshi o'qishiga, fikrlash doirasini kengayishiga emas, balki torayishiga sababchi bo'lishadi. Yolg'on gapirish oddiy holat bo'lib qoladi. Ya'ni bolalar hozir to'g'risini aytsam meni urishligi mumkin deb yolg'on gapirishga odatlanishadi va bu narsaga o'rganib ham qolishligi mumkin. Bola qo'rqoq bo'lib qoladi. Kaltak yeyishning eng yomon tomonlaridan biri bola katta bo'lganida o'z farzandlarini, oilasini himoya qila olmaydigan qo'rqoq bo'lib katta bo'ladi. Tarbiya va dinni hol bilan tushuntirish. Har bir ota-ona farzand tarbiya qilar ekan, bolalariga faqat gap bilan emas, balki o'zlari ham o'sha ishni qilib, namuna bo'lishligi kerak. Ota-onalar o'zlari telefon o'ynab, farzandlariga kitobingni o'qi yoki darsingni qil deb buyurishlari katta xatolardan biridir. Xalqimizda qo'shinida ko'rganini qiladi degan maqol bejizga aytilmagan. Buning o'rniga farzandingizga kel bolam birga kitob o'qiymiz deb birgalikda kitob o'qing. Yoki de bolangizga yolg'on gapirma deb o'rgatishning o'rniga o'zingiz ham hech qachon ularga yolg'on gapirmang. Agar farzandingiz sizga mehribon bo'lishini istasangiz, o'zingiz ham ota-onangizga mehribon bo'ling. Chunki boya aytganimizdek, qo'shinida ko'rganini qiladi. Turmush o'rtog'ingiz ishdan kelganida uni tik holda kutib oling. Shunda farzandingiz ham otasi ishdan kelganida behurmatlik qilmasdan o'rnidan tez turib otasiga hurmat ko'rsatadi. Unutmang, bolalaringiz har doim sizni ko'rganishini qiladi. Dini tarbiyada yoshning ahamiyati. Bolalarga dini tarbiya berishda har bir yoshning alohida ahamiyati bor. Misol uchun, bolalardagi katta o'zgarishlar asosan 2 yoshda, ya'ni ularning tili chiqayotganida bo'ladi. Ular o'zini qiziqtirgan dunyoviy bilimlarga bog'liq savollar so'ray boshlashadi. Bu yoshdagi bolalarga diniy hikoyalarni o'qib berish va Qur'oni Karimni tinglash foydali bo'ladi. 3 yoshdagi bolalar beqaror va isyonkor bo'ladi. Kattalarning gapini eshitishmaydi, hatto teskarisini qilishadi. Biror narsadan qaytarsangiz jahli chiqadi. Bu yoshdagi bolalarga diniy amallarni majburlab o'rgatishga urinmang. Aks holda bunday mavzularga qiziqishligi yo'qolishi mumkin. Vaqt davomida ularning o'zlari savol berishni boshlashadi. Shunda sizning javobingiz qisqa va tushunarli bo'lsin. 5-6 yoshda bolalar sizga uy ishlarida yordam berishni, atrofdagilardan eng yaxshisi bo'lishni xohlashadi. Bu yoshda bolalar ibodatlarga oshno bo'lishadi. Shunda paytda ularga ko'p hikoyalar o'qib bering va savol-javob tarzida takrorlash ham olib boring. 10 yosh bolalarning aqliy rivojlanish yoshidir. Aynan shu yoshda bolalarning hayotiga iymon va ibodat mustahkam joylashadi. Bundan foydalanib, ularni ibodatlarni vaqtida bajarishga odatlantirish kerak. Ba'zi ota-onalar 6-7 yoshdagi bolalarini qora-qora qilishni o'ylashadi. Bu quvonarli albatta, ammo bu yoshdagi bolalar o'yin qaroq bo'lishganligi uchun Qur'on yodlashda yurakligi siqiladi. Natijada Qur'ondan sovishligi ham mumkin. 10 yoshdan keyin bolani targ'ib bilan qiziqtirib, bu ishga qo'l urish kerak. Undan oldin esa har xil o'yinlar bilan qiziqtirib, yodlatib boriladi. Va yana shuni aytish kerakki, bolalarning iymon asoslarini o'rganishida va ibodatlarga ko'niktirishda har doim sabrli bo'lishga majburmiz. Farzandingiz bilan gaplashing. Media farzandingizga juda katta ta'sir o'tkazadi, ammo ona mehri kabi ta'sirli emas. Shuning uchun bolalaringiz miyasini media egallab olishiga yo'l qo'ymang. Ya'ni kamroq televizor ko'rishsin yoki kamroq telefon o'ynashsin. Buning uchun ular bilan ko'p gaplashib turish kerak. Farzandingiz maktab yoki bog'chadan kelib, ko'rgan va unga yoqmagan voqealarini sizga aytib berganida unga qo'pol javob qaytarmang. Aks holda bola sizga qaytib gapirishini xohlamay qoladi. Shuning uchun har kuni nimalarni ko'rishganini va nimalar qilishganini so'rab turing. Bolalarning qiziqishlarini yo'naltirish uchun ota-onaga katta mas'uliyat tushadi. Farzandimga o'z tariximiz, madaniyatimiz va dinimiz haqida qanchalar ko'p aytib berdim deb o'zingizga savol berib ko'ring. Dini tarbiya va tuyg'ularning rivojlanishida maktabdan oldingi davr,
oltin davr hisoblanadi. Ota-onaning diniy ilmlarga ega bo'lishi bu oltin davrni oltinga aylantiradi. Xulosa: bolalarni qarg'ash yoki so'kish o'rniga ularni duo qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ota-onaning farzandiga chiroyli tarbiyasidan, yaxshi odob berishidan ko'ra boshqa beradigan qimmatliroq narsasi yo'qdir deganlar. Videodagi ma'lumotlarning barchasini Bolalar jahannamda yonmaydi kitobidan oldik. Yanada ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lish uchun shu kitobni o'qishni tavsiya etamiz. Videoga like bosishni va obuna bo'lishni unutmang.